Assalomu alaykum bozor olami kanalining hurmatli obunachilari va bizni muntazam kuzatib borayotgan aka-ukalar, YouTube ishqibozlari va chorva qo'y ishqibozlari. Mana bugun haftaning payshanba kuni. Bugun xudo xolosa 25 iyul 2024 yil biz Namangan viloyati Namangan tumani Tepaqo'rg'on qishlog'idamiz. Ya'ni Dilshodbek ukamizning xonadonlari kelganmiz. Qirg'iziston Bishkekdan akalar Qirg'iziston qo'zlari kelgan. O'kishi soni 70 bosh, 3 partiya, o'ta baqvatlardan bo'ylari oldi 80 gacha bo'lgan. Qo'zlar bor, shular chiroyli syomka qilib beramiz. Tepaqo'rg'on sentriga kelaverasizlar, xudo xolosa akalar. Mana yangi qo'rollarga kelganmiz. Qo'ylar ammo o'ta go'zallardan kelgan. Hayajon tavsiya qilib ketaman deb keting, o'shani borib olaylik. Mana akalar tavsiya qilaman. Haqiqiy polvonlari, dumbalari ham kelishgan, yelkalari ochiq qo'ylar ekan akalar. Iliklari baqvatdan. Hammasi yebichi joyida, xudo xolosa Shodbek. Yebichi joyida, hoja aka. Hammasi yebichi yaxshi, dastlab. Vaksinalari qilindi hammasiga, 70tasiga. Hammasiga, ha? Qirg'iziston Talas qo'zi hozir. Talasniki mi bu? Talasniki. Qirg'iziston Talasdan tembol vashkotda bular Talasniki akalar. Nechta bu birinchi partiya Shodbek? 30ta buni soni. 30ta hammasi qo'chqor. Hammasi qo'chqor. Yosh oyligi nechta qancha deyshti bular? 6 oylik, 7 oylik deyshti aka. 6 7 oylik variantlar. Bizda bo'lmaganmizmi? Cho'ponlar shunaqa deyshti. 6 7 oylik qo'zi qo'chqorlar. Nuqsoni bor yo'q, xudo xolasa. Yo'q, yo'q, hammasi zo'r. Yebichiga garantiya beriladi akalar, hammasi zo'r. Mana qo'ylar qaraylar akalar. Oldi 80 chiqib qolagini oldi. Ha, oldi 80 chiqadi. 75 plusga beraverasizmi? 75 plusga beraveramiz. Hozir aka, buni torsangiz mana chiqaveradi, mana tanlash shartmas mana hozir aka qo'chqorlar mana. Hammasi qaysini olasiz? Hammasi ham zo'r mana. Yo'q, yo'q. Ikkita sarig'i bor ekan, uchta sarig'i bor ekan. Qoyallari qora kashtallar ekan. Dilshodbek qancha deymiz ular aka bularda? Bir joyga. Bir kishi olib qo'yadigan ekan, xudo xolasa. Hozir aka bola degan qilib aytay, o'tgan safar ham bola degan qilib aytdim, aka 2 kishiga bo'lib berdim haligi qo'zi. Ha. Bularni ham yaqin qilib aytaveraman aka, sotadigan narxda aytdi. 2 yarim dan beraman, 30tasini olsa Samarqandga xudo xolasa dastakasi bizni bo'ynimizda. 2 yarim million so'm. 2 yarim million so'm. 2 yarim million so'm, ammo agar uncha-muncha 2 kishi qo'shqonlardan kattada bo'ylari. 80 deganda o'zi faras qilaman. Endi jar 80 chiqmasa, 77, 76, 78 chiqadi, shunaqa bo'ylar. Qancha edi? 2 million 500 mingdan kam bormi? 2 million 500 mingdan kami bor hoja. Tushib berasiz, bir joyga olsa. Bir joyga olsa tushib beraman hoja. Quloqlari ham uzun ekan, gar bu narsalarga ham e'tibor beringlar akalar. Xudo xolasa zo'r qo'ylar ekan. Mana dumbas qo'ylardan ham bor. Tanlab olsa qanchadan olasiz, Shodbek? Tanlab olsa. Bitta ikkita oladiganlar. 100 ming plusda hoja aka. 100 ming qo'shiladi. Ha, unaqa ko'p qo'shilmaydi. Katta qo'shilmaydi. 100 ming so'm qo'shilar ekan akalar. Lekin hoja aka buni 23 yarimdan 25 tasini bermaganman. Gapni ochib. 23 yarimdan, ha? Tanlab olishga 23 yarimdan berganim yo'q, lekin mana shu 30 tani optim olsa 2 yarimdan tushib beraman. Xudo xolasa qimmat emas aka qo'ylar. Qo'y bilan qo'yni farqi bor. Agar to'g'ri aka tepasiga kelib ko'rishsin aka arzimasa tushib beraman aytgan narximni. To'ppa-to'g'ri. Go'shiga ham pissangiz to'g'ri kelaveradi. Dangal tushib beraman aka qo'ylar arzimasa. Xudo xolasa qo'y arziydi aka. Xudo xolasa arziydi. Odam baraka topadi bu qo'ylar. Qo'ylar aka haqiqatan suyakli bu katta qo'ylar. 170, 160 kilolar bo'ladi. Qirg'iziston qo'zlar o'zi katta bo'lib ketadi aka bilasizlar mana qarang bo'ylarini. Hozir ham mana o'zi videoda ham endi videoda bir xil kichkina qo'yni ham ko'rsatsa katta ko'rinib qolyapti. Katta qo'y kichkina, lekin ular haqiqatan katta qo'zlar mana. Ishqibozlarga jo'natinglar akalar, like bossin. Lekin ishonarli zo'r qo'ylar olib kelishadi. Qo'ylar qaranglar. Mashalloh. Quloqi ham brend, bitta cho'ponni qo'y, hozir. Bir kishini qo'y. Bir kishini qo'y. Kelinglar akalar, ish bitadi xudo xolasa, tushib beradi akalar. Xudo xolasa Dilshod bey aytgandek, ko'rgan odam aniq oladi. Arzimasa tushib berilaveradi yana. Ana birodarlar, yog'ni kam qiladiganlar, dumbasini qarang mana kichkina. Mana mana shuni boqing, o'zingizga so'yib yegani bo'lsa, masalan, boqib o'zimiz so'yamiz deganlarga, dumba o'smaydi mana shularda. Kecha chiqardim bitta dehqon akamizdan, xuddi shunaqa bo'ladi. 160 kilo ekan, dumbasi kichkina. Tirik vazni 160 kilo kelyapti o'sha qo'chqor. Mana shunaqa qo'zidan olganda o'sha akalar ham. 1000 dollar 9.5 11 million 11.5 milliondan sotdi o'shalarni. Dilshodbek bu 20 23ta soni. 23ta. Boshlar bilan bir 20 kunlik farqi bor. Bo'ylari 75 ekan bular ham, ha? Bular ham 75. 75 yuqorisi ham bor ekan, kela buning ichida. Sariq, sariqola, kashtanidan. 6 ta sarig'i bor, qolgani hammasi qora. Hammasi qora. Bular ham brend hammasi. Qancha deymiz bular, Dilshodbek? Bir joyga olsa. Bola deganini aytay. Buni ham mana kamdim bergan ekan, shu ola ham zo'r qo'y bo'ladi mana shu ham. O'ta katta qo'chqor bo'ladi. Qorni katta, 150 kilolik qo'chqor bo'ladi. Bola deganini aytaveringlar, Dilshodbek bo'ladi ham. Bir joyga bir kishi olsa bo'ladi. 23 dan nima deysiz? 2 million 300 danmi? 23 dan. 2 million 300 dan yaxshi. Qo'ylar xudo xolasa arziydi, sog'lom. Yana tushadigan joyi bo'lsa, yana tushib bering.
Dehqonlar mazax. Aka bir joyga telefon qilsa 22 dan dastlabki Samarqandgacha buni ham. 2200 dan, ha? 2200 dan. 2200 dan kelsa dastlabki Samarqand. Bu ham baquvat qo'zi. Shunday endi bunda kichkina mana. Yog'di kam qiladi aka, mana shu realni yog'di kam qiladi. Arpadan beri tarbiyalar borsangiz ularda haqiqiy qop-qora go'shtli qo'y chiqadi. 2200 dan olib borib berasiz. 2200 dan olib borib. 23 tasi. 2200 dan 23 tasini olib borib beriladi aka mana. 75 dan boylari baland xudo xolasa o'lcha berilaveradi. Qo'ylar ham zo'r ekan. Endi ki bo'lcha men xom taxminga aytyapmiz, aka balkim bundan balandroq, balkim 1-2 sm kichikroq chiqishi mumkin. Endi o'sha atrofidagi qo'ylarda xudo xolasa yeb ichishi garantiya. Joyi aniq, bugun sotib ertaga yo'q bo'ladigan mol emas. Kelib garantiyasini olib ketaverasiz. Bo'lmasa kelolmasangiz, o'lchab sizga ma'lumot berishadi. O'sha qo'y ma'lumot berilgan qo'y boradi. O'sha qo'y bormasa qo'yni qaytarib yuboraverasiz. Dastlabkasini qilib beriladi. 2200 dan lekin tavsiya qilaman akalar. Bo'yiga ham, go'shiga ham hamma tomonlama mana shu qo'y zo'r. Bir yil boqsangiz inshaalloh 10 milliondan sotasiz. Albatta 10 millionni qo'ylar bo'ladi mana shular. 100 kilolik go'sht qilsa ham, 100 kilo go'sht qiladigan qo'y bo'lsa 90 mingdan bo'lsa so'yib olishi 9 million bo'ladi aka. Bo'lyapti, mana ko'ryapsiz, kecha dehqonlarga chiqaryapmiz. Boqqan. Faqat uzoqroq boqish kerak bo'ladi, konsovkasi zo'r bo'ladi. Oxirida natijani zo'r beradi bular. O'zi arroq lekin ko'ngli yorib qo'ylar aka mana. Puli ham arzon, puli ham yengil aka, xudo xolasa. Hali bozorda bundan xorozni ham qimmat sotyapti, buning narxidan kelar. Soni 20 ta dedingizmi? 20 ta. Ha? Soni 20 ta. Bo'ylari aka 75, 70 sm atrofida. 70 dan baland, lekin kichinasi ham 70 dan kam chiqmaydi aka, xudo xolasa mana. Hammasi ikkita qorasi bor ekan, qolganlari sariq ekan, ha? Ana. Ikkita qorasi bor, ha, qolgan. Ichcha nagra qaraganda eti pastroq, jinni eti, mana lekin dalani qo'yib juda sog'lom qo'ylar ekan. Prosta charchog'i baland ekan qo'ylarda. Quloqlari mana uzun uzun. Bular kattalagandan keyin hojaki bular zo'rib ketadi mana shu bilan. Xudo xolasa. Qancha qilib beradi Shadbek? Bir joyga, bir kishi olsa. Aka 2 million emas, 19 dan qilib beramiz. Samarqandgacha dastlabkasi bor buni ham. Sizlarning o'zingizda. Ko'ngildagi narx aytdi. Agar Qirg'iziston qo'l sezoni kech boshlanadi, tez tugab qoladi. Shoshilinglar. Biz 15-20 kun bo'ladi xolos. Keyin shu bilan sizlar katta qo'shqonlarga, sovuqlarga o'tib ketiladi. Keyin o'sha qo'zlarni topib beringlar, o'tkaylar juda ko'pchi so'raganda 2 million atrofida, 2.5 million atrofida qo'zi bormi deb. Bo'lmaydi-da keyin. 21, 20 emas hoja aka, 19 dan. 1 million 900 dan. 1 million 900 dan. 1 million 900 ming so'mdan bo'lsa ketdi akalar. Dastaka qilib yetkizib olib borib beriladi. Bitta ikkita olganga qancha 50 ming 100 ming farq qilami? 2 milliondan tanlab olaversin. 2 milliondan mana tanlab olaman. Kelib o'rtasidan shunday bo'lsa 19 dan ketaveradi. Shunday bo'lib olsa, ha? Ha, shunday bo'lib olsa 19 dan ketaveradi. Yo'q, akalar, bunaqa narx akalar, teng bo'lib Qirg'iziston narxi akalar. Bu narsa juda kam keladi bunaqa narsa. Uzun qara. Egasini qo'liga tushib qolsa bo'ladi. Hoja aka hammasi birdek bu qo'zlarning. Egasini qo'liga tushib qolsa kerak bular xudo xolasa. Yangi ro'zgar bor qo'zlarda. Bunaqa. Sog'lom ekan hammasi akalar. 19 dan tirs ketdi tavsiya qilaman. Nomerni bering Shadbek. 94lik. 94lik. 501 501 3501. 3501. Shu nomerga telefon qiladi, Telegram, WhatsApplari bor. Hozir manzilni ham tushuntirib qo'yaman, lokatsiyani bir ko'rasizlar aka. Mana Tepaqo'rg'on senderida. Manzil akalar, mana mana shu 39-chi maktabni yonida akalar. Bu tarafi Toshbuloqdan kelish. Toshbuloqdan kelganingizda mana shu ikki tajvanda qilib bino keladi, o'ng qo'lingizda mana tut bor, mana bu nimalar bor. Reklama ham bor mana akalar. Nomerlarni ko'rib olasiz. Bu tarafi To'raqo'rg'on saroydan kelish taraf akalar. Kelganingizda mana 571-chi dorixonaning to'g'risida. Dorixonalar intirib olaveradi. Bitta dorixona bor mana shu 571. Kelinaveradi akalar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, hammani ishlari yo'llab baraka bersin.